Yurtimizda har sohada bo'lgani kabi ilm-fan rivojlanishini tubdan isloh qilishga alohida e'tibor qaratilib, turli chora-tadbirlar keng ko'lamda olib borilmoqda. Ayniqsa yosh tadqiqotchilar va olimlarning izlanishlarini moliyalashtirishda, ularni yuzaga chiqarish, ilmiy faoliyatga oid davlat dasturlarini shakllantirish, tasdiqlash va ularning ijrosini nazorat qilish, hududlarning intellektual va texnologik salohiyatini oshirish, ilmiy va innovatsion faoliyatni rivojlantirishning zamonaviy infratuzilmasini shakllantirish, shuningdek dunyo miqyosidagi olimlar bilan hamkorliklarga keng yo'l ochayotgan O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi faoliyati haqida alohida to'xtalmasak bo'lmaydi. Respublikamiz ilm-fan sektori 300'den ortiq akademik, oliy ta'lim ve tarmoqqa oid ilmiy tashkilotlardan tashkil topgan bo'lib, hozirgi kunda respublikamizda 34.500 nafardan ortiq olim va mutaxassislar aynan o'sha ilmiy tadqiqot va tajriba konstruktorlik faoliyati bilan shug'ullanyapti. Innovatsion rivojlanish vazirligi o'tgan 5 yil davomida mana shu ilmiy tadqiqotlar natijalarini oshirish, bunda asosan davlat byudjeti mablag'lari hisobiga amalga oshiriladigan ilmiy loyihalarni grant asosida moliyalash tizimini tubdan isloh qilish bo'yicha tegishli chora-tadbirlarni amalga oshirdi. Bu borada O'zbekiston Respublikasining ikkita qonuni, prezident qarorlari, Vazirlar Mahkamasining tegishli normativ huquq hujjatlari qabul qilindi va ijroga yo'naltirildi. Asosiy e'tibor grant asosida ilmiy loyihalarni moliyalashtirishda yuqorida aytgandek natijadorlikni oshirish, ya'ni ilmiy loyihalar natijalarini, muhim natijalarini, yangi ilmiy ishlanmalarni iqtisodiyotning tegishli tarmog'i va ijtimoiy sohaga joriy etish ko'lamini oshirishga qaratildi. Bunda asosiy e'tibor nimalarga qaratildi? Birinchidan, eski tizimda loyiha, ilmiy loyihalar mavzulari va ular asosan olim va mutaxassislarimizning tashabbuslari bilan shakllantirilgan bo'lsa, yangi tizimda ilmiy tadqiqotchilarga davlat buyurtmasi mexanizmi joriy etildi. Ya'ni shakllantiriladigan ilmiy loyihalar mavzulari muayyan iqtisodiyot tarmog'i yoki ijtimoiy sohadagi mavjud muammoni ilmiy yechimiga ta'minlashga qaratilgan va ularning ehtiyojlari asosida shakllantirish mexanizmi yo'lga qo'yildi. Birinchi holat. Ikkinchidan, har bir loyihani moliyalashtirish hajmi oshirildi. Masalan, eski tizimda bitta loyihani moliyalashtirish o'rtacha 150 million so'm miqdorida bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunda bitta ilmiy loyihani moliyalashtirishni o'rtacha hajmi 850 million so'm miqdorida moliyalashtirmoqda. Chunki asosiy e'tibor loyihalar doirasida kamida 40% mablag'larni moddiy texnik bazaga yo'naltirish, ya'ni loyiha doirasida zamonaviy ilmiy asbob-uskunalarni xarid qilish, moddiy texnik bazani kuchaytirishga qaratilgan norma belgilandi. Bunga asosiy boshqa sabablar ham bor edi. Islohotlargacha bo'lgan davrda, ya'ni 2017 yilgacha bo'lgan tahlillarimizga ko'ra, respublikamizda deylik 12850 turdagi ilmiy asbob-uskunalar mavjud bo'lsa, ularning 30% eskirgan holatda edi. Ya'ni bu asbob-uskunalar bilan zamonaviy darajada tadqiqotlarni amalga oshirish imkoniyati yo'q edi. Shuning uchun ham yangi mexanizmning asosiy talablaridan biri sifatida loyiha mablag'larini kamida 40%ini ana shu moddiy texnik bazaga yo'naltirilishi belgilandi va loyiha doirasida olimlarimizga nima deydi, imkoniyat shart-sharoitlari berildi. Avval loyihalar eski tizimda xorijiy xizmat safarlari ko'zda tutilmagan bo'lsa, hozir muayyan muammo yechim bo'yicha nufuzli xorijiy davlatlarda amalga oshirilayotgan ilmiy tadqiqotlar, ularning tajribasi bilan tanish imkoniyati mavjud. Bundan tashqari, biz olimlarimizni xalqaro darajada ilmiy tadqiqot ishlarini qo'llab-quvvatlash maqsadida rivojlangan davlatlar bilan xalqaro qo'shma ilmiy loyihalarni bajarish amaliyoti yo'lga qo'yildi. Hozirgi kunda 8 ta davlatlar bilan, ya'ni bu Yaponiya, Germaniya, Xitoy, Hindiston, Rossiya, Belarus, Turkiya, Vengriya davlatlari bilan xalqaro qo'shma ilmiy loyihalar amalga oshirilyapti. Olimlarimiz shu xorijlik hamkorlar bilan teng imkoniyatlarga yaratilgan holda yangi ishlanmalarni yaratish, yangi texnologiyalarni yaratish va uni biz iqtisodiyotimizni yoki ijtimoiy sohaga joriy qilish bo'yicha natijalarga erishmoqdalar. Ilmiy tadqiqotchilarga davlat buyurtmasining asosiy talablaridan biri bu ilmiy loyihalarni tanlovlar asosida shakllantirish. Mana hozir shu kungacha bizga o'sha iqtisodiyot tarmoqlaridan, vazirlik idoralaridan, hududlardan, ya'ni mahalliy hokimliklardan
o'sha mavjud muammolar yechimiga qaratilgan loyihalarni bo'yicha tematik mavzular taqdim etib bor kelinyapti. Hozirgi kunda masalan 3170 dan ortiq shunday tematik mavzular bo'yicha takliflar kelib tushgan vazirlikka. Vazirlik tomonidan taqdim etilgan mana shu tematik mavzularni o'rnatilgan tarzda ekspertiza o'tkazish natijasida hozirgi kungacha 800 dan ortiq tematik mavzularda ilmiy loyihalar tanlovlari e'lon qilindi. Ya'ni har bitta mavzuga kamida 3ta 4ta ijrochi tashkilot tomonidan loyihalar taqdim qilindi shu mavzuda ilmiy loyihalarni bajarishga. Ya'ni bitta mavzuda 3-4tadan loyihalar taqdim etilyapti va buni natijasi biz raqobat muhitini shakllantirdik. Ya'ni ilmiy ekspertiza natijalariga ko'ra ana shu 3-4ta loyihadan bir mavzuga taqdim qilingan tanlovga eng yaxshisini tanlab olish va moliyalashtirish amaliyoti joriy etildi. Bunda yana bir xususiyati eski tizimda ko'plab holatlarda inson omili mavjud edi. Ya'ni loyihalarni qabul qilish, uni texnik ekspertizadan o'tkazish, vazirlik tuzilmalarida uni ko'rib chiqish, rezolyutsiyalar tayyorlash va ilmiy texnik kengashga yo'naltirish bosqichlarida inson omili mavjud edi. Biz mana shu olim va mutaxassislarimizga zarur shart-sharoit yaratish, ularni qo'llab-quvvatlash maqsadida ilmiy loyihalarni grant asosida moliyalashtirish tizimini to'liq raqamlashtirdik. Grant innovation.uz intellektual elektron platforma ishga tushirdik. Hozirgi kunda olim mutaxassislarimiz vazirlikka bevosita tashrif buyurmasdan bevosita ish joylaridan turib loyihani platformaga yuklash va har bir bosqichini bu texnik ekspertiza bo'ladimi, ilmiy ekspertlar tomonidan ko'rib chiqilishi tegishli ilmiy texnik kengashlardagi muhokamalar jarayonlarini ana shu o'zlarini kabinetlar orqali raqamli elektron platformadan kuzatib borishlari, ma'lumotlar olib borishlari mumkin. Bundan tashqari biz shu grant asosida moliyalashtirish ekat tizimini yaxshilash, olimlarimiz tomonidan taqdim qilingan loyihalarni muhokamasini ochiqlash jamoatchilikka, ilmiy jamoatchilikka o'z vaqtida e'tibor yetkazib borish maqsadida tegishli ilmiy texnik kengashlar tomonidan moliyalashga tavsiya etilgan loyihalarni vazirlik kollegial organi hayotida ko'rib chiqish jarayonlarini biz ijtimoiy tarmoqlarda, YouTube, Facebook kanallarida to'g'ridan to'g'ri uzatish amaliyotini yo'lga qo'ydik. Bunda muhokamalar ochiq bo'ladi, hamma to'g'ridan to'g'ri jarayonni kuzatish imkoniyatiga ega va bunda ochiq va shaffof moliyalashtirish mexanizmi joriy etildi. Tegishli iqtisodiyot tarmog'iga, ijtimoiy sohaga joriy etish, tijoratlashish ishlari davom etyapti va hozirgi kunda bevosita 892ta umumiy qiymati 1 trillion so'mdan ortiqroq ilmiy loyihalar amalga oshirilyapti. Bunda asosiy ijrochilar sifatida Fanlar akademiyasi ilmiy tashkilotlari, Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi tizimidagi oliy ta'lim muassasalari, qishloq xo'jaligi, sog'liqni saqlash vazirliklari tizimidagi ilmiy tashkilotlar va xususiy sektorda faoliyat ko'rsatayotgan ilmiy tashkilotlar mana shu davlat buyurtmasi asosida ilmiy loyihalarni amalga oshiryapti. yilga qadar qo'shma ilmiy loyihalar innovatsion rivojlanish vazirligi tashkil topgunga qadar faqat Rossiya Fanlar akademiyasi bilan birgalikda bir marta e'lon qilingan va 17 ta loyiha moliyalashtirilgan. 2017 yildan buyog'iga hozirgi kunda 8 ta mamlakat bilan qo'shma ilmiy amaliy fundamental loyihalar tanlovlar tashkil qilinib, loyihalar moliyalashtirilgan va undan tashqari 3 ta loyiha moliyalashtirishga tayyor turibdi. O'zi qo'shma ilmiy loyihalar nima degan savolga ozroq tushuncha berib o'tib ketsak, oddiyroq qilib qo'shma ilmiy loyihalar bu ikkita mamlakat olimlar jamoasi o'rtasida qaysidir ideyani birga amalga oshirish uchun tashkil qilingan tanlov hisoblanadi. O'sha ilmiy ideyani amaliy yoki fundamental bo'lishi mumkin, innovatsion bo'lishi mumkin, amalga oshirish uchun qaysidir jamoada resurs bo'lishi mumkin, qaysidir jamoada laboratoriya yaxshi bo'lishi mumkin va qaysidir jamoada jamoani o'zi, ya'ni ilm yaxshi rivojlangan bo'lishi mumkin. Shu bitta nuqtaga kelishi natijasida amalga oshirish bu qo'shma ilmiy loyiha hisoblanadi. Qo'shma ilmiy loyihadan ikkita mamlakat tomoni ham teng jihatdan moliyalashtiradi va teng jihatdan natijadan foydalanish huquqiga ega bo'ladi. Hozirgi kunda amaldagi qo'shma ilmiy loyihalardan juda ham faol ishlayotgan mamlakatlar bu Xitoy, Hindiston, Belarusiya va Vengriya hisoblanadi. Undan tashqari bizda
Germaniya bilan, Yaponiya bilan qo'shma ilmiy loyihalarimiz hamda YAPI deymiz, Yevrosiyo tadqiqotlarini himoya qilish assotsiatsiyasi tomonidan yutib olingan loyihalarimiz bor. Bunda Xitoy bilan masalan Biorganik kimyo instituti, Norganik kimyo instituti va o'simlik moddalari kimyo institutlari yorqin natijalarga erishgan tashkilotlar bo'lib hisoblanadi. Belarusiya mamlakati bilan yaqinda fundamental loyihalar tanlovini natijalari bo'yicha 32 ta loyihani moliyalashtirganmiz. Bu bo'yicha ham fundamental tadqiqotlar juda ham yaxshi natijalar beradigan loyihalarni tanlab olganmiz. Bundan tashqari bizda Hindiston bilan qo'shma ilmiy loyihalarimiz bor. 23 ta loyiha moliyalashtirganmiz va yaqinda yangi qo'shma ilmiy loyihalar rejalashtirilgan. 23 ta loyiha Hindiston bilan asosan biotexnologiya yo'nalishi, matematika yo'nalishi, IT, ya'ni informatsion texnologiyalar, raqamli texnologiyalar yo'nalishlari bo'lib hisoblanadi. Biz qo'shma ilmiy loyihalarni amalga oshirishda qaysi davlat bilan qaysi yo'nalishda qo'shma ilmiy loyihalarni tanlovini tashkil qilishdan oldin belgilab olamiz. Bunda belgilashdan oldin o'sha ilmiy yo'nalishlarini va qaysi mamlakat qaysi yo'nalishda ilg'or natijalarga erishganligi birinchi navbatda biz uchun muhim bo'lib hisoblanadi. Shundan kelib chiqib ustuvor yo'nalishlarni qo'shma ilmiy loyihalar uchun asos qilib olamiz va e'londa shu yo'nalishda loyihalar topshirish uchun olimlarga ko'proq tavsiya beramiz. Hozirgi kunda Turkiya davlati bilan va Ozarbayjon, Turkmaniston davlati bilan qo'shma ilmiy loyihalar tanlovi ochiq hisoblanadi. Ochiq degani, ya'ni o'sha olimlarimiz tomonidan loyihalar shakllantirilib, tanlovga taqdim qilishlari mumkin bo'lib hisoblanadi. Qo'shma ilmiy loyihalar amalga oshirishni yana bitta yaxshi tomoni bu olimlar jamoasi bir-birini tanishi, ikkita mamlakat o'rtasidagi o'sha ilmiy sohalarni rivojlanganligidan kelib chiqib yangi narsalarni o'zlashtirishi, yangi ilmlarni olishi, yangi texnologiyalardan birga foydalanishi va yangi ilmiy hamkorlarni orttirishga ega bo'ladi. Buning natijasida ilm integratsiyaga qarab intiladi. Qaysir mamlakatda masalan bizda bor narsa ularda bo'lmasligi mumkin. O'shani ilm fanga olib kirish osonlashadi. Ya'ni qaytadan amerikan kashf qilish shart bo'lmaydi va o'sha olib borilayotgan tadqiqot natijasini davom ettirib ketish imkoniyatiga ega bo'ladi. Hozirgi kunda biz rejalashtirayotgan bir nechta mamlakatlar hamkorligini kengaytirish rejalashtirayotgan bir nechta mamlakatlar mavjud. Bular Eron, Vengriya mamlakatida yangi qo'shma loyihalar yo'nalishlarini e'lon qildik. Undan tashqari Yevropani Ispaniya va Angliya mamlakatlari bilan ham qo'shma ilmiy loyihalar tanlovini amalga oshirish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Osiyo mamlakatlaridan ilg'or ilmiy faoliyatga ega bo'lgan Koreya mamlakati bizani birinchi prioritetlarimizdan biri bo'lib hisoblanadi kelgusidagi ilmiy faoliyat uchun. Qo'shma ilmiy loyihalar tanlovini olib borish mexanizmi ikki mamlakat o'rtasida kelishilgan holda amalga oshirilib, bunda birinchi bosqichda o'sha kelib tushgan loyihalar tanlovi ikki tomonidan ham bir xilligi, birga topshirilganligi, olimlar bitta jamoaligi, o'sha ideyani olimlar tomonidan topshirilganligi, aynan o'sha ideyaligi va natija kutilayotgan natija ikkita mamlakatga ham xizmat qilishini o'rganamiz birinchi navbatda. O'shandan keyin biz o'sha loyihalarni keyingi bosqichga, ya'ni ekspertiza jarayoniga va boshqa keyingi belgilangan tartib bo'yicha keyingi jarayonlarni ko'rib borishga o'tkazib yuboramiz. Keyin oxirida o'sha loyihalarni hammasini natijasini ustuvor yo'nalishlardan kelib chiqib, qo'shma komitetlar tashkil qilinadi mamlakatlar bilan va bitta-bitta o'sha loyihalar eng ustuvorlari budjetdan kelib chiqqan holatda tanlanadi va moliyalashtiriladi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 9-martdagi 34 sonli qarori bilan ilmiy tadqiqot ishlariga davlat buyurtmasi nizomi tasdiqlangan. Nizomga asosan davlat byudjetlari mablag'laridan ilmiy faoliyatga oid davlat dasturlari doirasida moliyalashtirilgan loyihalarning monitoringi amalga oshiriladi. Monitoring jarayonida quyidagi kriteriyalarga e'tibor beriladi. Bu 3 tomonlama tasdiqlangan shartnomaning ilova bilan tasdiqlangan kalendar rejasida belgilangan ishlar, ajratilgan davlat byudjeti tomonidan ajratilgan mablag'larning to'g'ri sarflanishi, har bir loyihada yosh olimlar, shu jumladan bakalavr, magistrda ta'lim olayotgan yoshlarni ilmiy tadqiqot ishlariga jalb qilinishi, har bir loyihani natijasiga ko'ra yetakchi xorijiy jurnallarda maqola chop etilganligi,
ne o'z ichiga oladi. Monitoring jarayoni joyiga chiqqan holda o'rganiladi. Zarur hollarda esa onlayn tarzida Zoom platformasi orqali amalga oshiriladi. Hozirda Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan 400 ga ortiq loyihalar monitoringi amalga oshirilgan. Har bir monitoringda loyiha rahbari tomonidan taqdimot berilganda aniqlangan kamchiliklar ularni bartaraf etish uchun 3 ish kuni muddati beriladi. Ularni qo'llab-quvvatlash maqsadida bu bartaraf etilgan kamchiliklar ustida ishlar olib borilganidan so'ng xulosa beriladi. Agarda loyiha berilgan muddatdan kamchiliklarni to'g'rilamagan bo'lsa, mazkur loyiha yuzasidan moliyalashtirishni to'xtatish qarori qabul qilinadi.